Assalomu alaykum, John Deere Lider avtosalon kuzatuvchilari egalaridan mana 2018 yilda ishlab chiqarilgan Ravonimiz keldi. To'rtta мягкий balon qilib qo'yilgan avtomashinamizga тонировка ruxsatlari aprel oyigacha bor. Mana ichki holatlarini ko'rishlaringiz mumkin. Чехол ni ham zo'rlardan qilib qo'yganlar, коврик lar tashalgan. Atigi 136 mingta avtomashinamiz metanda. John Deerni mashinasi egalaridan telefon nomerini qo'yib o'taman. Kimga ma'qul kelsa, akalarimiz o'zlari bilan aytib eshitib, savdolashib olishlaringiz mumkin. Aka, telefon nomeringizni ayting. 93lik 754 754 3075. 3075. Generalni ham berasiz naqd pulga oladiganlarga. Generalni ham qilib beriladi. Marhamat. 7000 aytilyapti. Sunnatiga bir nima o'tib beraman dedilar. Marhamat, bosadigan joyi. Siz ham o'z mashinangiz bo'lsa, marhamat, John Deere Lider avtosalonga olib keling. Mana shunaqa reklama ham qilib beramiz. Naqd pulga o'zimiz sotib olamiz, mana shu yerga qo'yib sotib ham beramiz. Kelaverasizlar John Deere Lider avtosalonga.